Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Mana biz anchadan beri video qo'yganimiz yo'q edi. Bugun bir xo'rozga, bir qushlarga kata yasovdi, shuni izohlab o'tamiz. Xo'roz katayimizdan boshlaydigan bo'lsak, xo'roz katayimizning uzunligi 1.15 ga, yoni 80, bo'ylari 85 dan har bitta xonasi. Eshikdan kirish uchun 80 eshiklardan sug'ursin deb 80 qildik. 90 eshikdan kiraveradi xullas. Qo'llari faner, har doimgidek. Aplika to'sag'on joylari joyida. Mana bu qush uyamiz. Qush uyamiz biriga bir bo'lib, yon tomoni 60 cm u ham eshikdan kirishini hisobga olindi. Ikkita gilaznoy qo'yildi. Mana bitta gilaznoy mashinasi, bu yerda ham bitta gilaznoy bor. Mana chiroqli, ko'rkam chiqdi. Eshigi bu yonda pastdan qo'yilgan. Xo'roz ketaymiz mana. Xo'roz ketaymiz deb bola mana faner. Atrofi o'sha DVP har doimgidek. Yon tomoni o'sha mana ko'rinishi. Chiroqli, ko'rkam chiqdi, xudo xolasa. Manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati Yozyovon tuman Toshko'z qishloq Shaboda 108 93 536 16 11. Telegramimiz ham 93 536 16 11 31 da Telegramimiz ham. Buni xo'roz ketaymiz hozirgi kunda 600 ming so'm. Qush uyamiz 400 ming so'm. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Dastlabkani kelishilgan holda.